Yo, WhatsApp YouTube ahli, sizlar bilan men Texnomic. Bugungi videoda yana horror o'ynaymiz va bugun horror videoning 4-qismi. Nega aynan 4-qismi deysizmi? 3-qismi yangilanish kelganida o'chib ketibdi. Shuning uchun 4-qismini chiqaryapman. 3-qismi juda ham zo'r bo'lgan edi. Xo'sh, demak biz videoni boshladik. Demak, vyijivaniya qilishni davom etamiz. Demak, mana bu tepada bazacha qurib oldik. Tepada hech narsa chiqa olmaydi. Hozir biz o'zimiz yerga tushib oziq-ovqat to'plamasligimiz uchun tepada bitta bog' yaratishimiz kerak va men bu yerga hozir lopatka bilan yerlarni olib kelib, yer bloklarini havo ustida men bitta bog' yaratmoqchiman. Ya'ni bog' emas, u nima deyiladi? Hozir tomorqa yaratmoqchiman-da. Demak, chelagim ham bor, suv olaman, ozgina yerlarni olamizda tepaga o'z sivilizatsiyamizni yaratishda davom etamiz. Demak, yerlarni olamiz. Videoda aktivni balandroq qilib qo'yishingiz kerak. Chunki men 50 ta obuna va 50 ta like emas, bor yo'g'i 20 tadan so'rayapman va bu sizning qo'lingizdan keladi. Videoni esa do'stlaringizga ham ulashib ko'ring. Ular ham ko'rib videoni like bosib obuna bo'lib komment ham yozishsin. Sizlar ham yozinglar. Keyingi video nima haqida bo'lishini albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Chunki men obunachilarim qanday video olishini aytsa, men o'sha videoni olaman. Xo'sh, demak tepaga chiqamiz va suv qo'yib o'zimizda bog'imizni yaratib olamiz. Bu joylarni sizlarga tezlashib ko'rsatib beraman, bo'lmasa zerikarli bo'lib qoladi. Unda men boshladim. Havoda bog' qurish qiyin ekan. Men quraman deguncha kech tushib, mana bu yerda qanday tumanlar paydo bo'ldi. Video o'z nomi bilan horror video. Demak, tomorqani yaratib olayinchi. Mana bo'ldimi, lekin bola tomog'im ozgina bo'g'ilganda horror videolarni barchasini tomog'im bo'g'ilgan vaqtda oldim va diktafon sal rasvoroq bo'lgani uchun ovozim sizlarga yaxshi bormayapti deb o'ylayman. Chunki o'zim ham videoni eshitganimda sal diskiroq ovoz bo'lib boribdi. Bu uchun sizlardan uzr so'rayman. Diktafonni ham tozalash kerak endi. Demak, endi bular o'ssa, ozgina yog'och ham olib kelishim kerak. Ertalab bo'ldi. Ertalabdan I see you deb quturib boshladik ana u ham. Da endi pastga tushsa ham bo'ladi, hech qanday maxluqlar ko'rinayotgani yo'q. Tushib bir qishloqda xabar olib kelishim kerak, chunki qishloqlar menimcha anchadan beri ko'rinmayapti. Horror moblar qishloqlarga ham teginami deyman-da. Xo'sh, sal video oxiri chiqadimi deyman-da, sal peysi qotyapti. Qani atrofda bir ko'zdan kechiramiz. Bu yerlarga borib ko'raychi, maxluqlar yo'qmikan? Xo'sh, bu yerda hech narsa yo'q. Demak, qaytib bu yerlarni ko'ramiz. Qishloqlarni uyi bilan maxluqlar qishloqlarni uyiga kirar ekan. Eshiklar sinayotibdi, qaranglar. Bitta eshik bu yoqda sinayotibdi. Bu yerda ham eshik sinayotibdi. Qani, ha, to'rt topib singan. Eshiklarni sindirar ekanda, demak. Yaxshiyam tepaga qurdim. Tepaga hozir biz xavfsizmiz. Mana buni uroni kuchli ekan, boltami, qilichmi, endi bu nimaligini bilmayman. Yotoqda olamiz, ko'k rang ekan. Qani, ko'raylikchi qolgan joylarni ham. Bu yerda mollar yo'q-ku, fermada. Mana buni olamiz. Oziq-ovqat kerak bo'ladi albatta. Hammasini olib olsa yaxshi bo'ladi. Minecraft yomon qotyapti lekin. Buni ham olamiz. Demak, yaxshi. Mana buni ursak nima bo'ladi? Quturami? Bu ham horror mobga aylanami? Yo'q, qoch! Yo'q, qo'rqish shart emas. O'ldimi? O'lma hali. Quturdi bu. Men qo'rqmayman. Davay, birga bir oktagon. Aqliga emas. He. Aqliga emas bundaylarni. Men hali bunday horror moblardan qo'rqmayman. Hatto Herobrine mod ko'ringan yo'q-ku. Herobrine mod menimcha ishlamayaptimi deyman.
ko'p modlarni yoqqanim uchun ba'zilari ishlamayapti yoki o'zim nimanidir xato qildimmi ishlash uchun. Bu yerlarni ham ko'zdan kechiramiz. Qishloqlar tugash joyi, kattaligiga bironta qishlog'i bo'lsa kasb stolini berib foyda qilishimiz ham mumkin. Endi qishloqni boshidan oxirigacha qarab, hamma ichidagi narsalarni olib chiqaman. Hozir mana bu yerda sindirib kiraolaman. Yo'q, bu sindirolmaykan yaxshi. Oziq-ovqat olib, hamma joy mana bu mevalar, buta-ku aytgancha. Shularning hammasini olib, oziq-ovqatlarning barchasini bazaga to'playmiz. Qishloqda endi bizga keragi yo'q, chunki qishloqlarning o'zi yo'q. Shu modlarni barchasini Telegram kanaliga tashlab qo'yaman. Albatta, u yerga ham o'tib obuna bo'lib qo'ying. Telegram kanal silkasi opisiya va kommentda qoldiraman. Mana bu yerga tushib ketish g'alati ekan, bas orolchaga o'xshab mana bu yerda turgan. Tak. Demak, qishloqning orqa tomoni shunday katta chuqurlik bilan o'ralgan ekan. Xo'sh, ko'raylikchi bu yerlarni ham. Suv u yerdan keyin to'xtagan. Endi asta tushib qolgan uylarni ham tekshiraman. Hozir qishloqni tugash joyi demak mana shu yerdan tugar ekan va bu yerda nimalar bor? Mana bu yerlarni ham ko'rib chiqaylikchi. Demak, men shu narsani tushundimki, hozir biz qaysidir hayvonni ursak, agar u o'lmay qolsa, u keyin maxluqqa aylanib bizni o'ldirish o'rniga ekanda. Shunday narsalar sodir bo'ldi-ku biz bilan. Ko'p marta hozir bu yerlardan bir dengiz flot qursak deyapman. Boyagi uyimning tepasini ko'rinib turadi, havodagi yer shag'da ekan. Tepada. Xo'sh, qaytamiz endi. O'zimizni uy yaxshi baribir ham. Boshqa baza quryapman, mana bularni olaman. Demak, qishloqqa boramiz yana. Balki qishloqlarning uyini buzib o'zim bazamga qo'shib olarman. Xo'sh. Mana tulkini urib ko'ramiz. Nima qilar ekan? O'lib qoldi-ku. Nozik ekan. Tulki urani yaxshi olar ekan. Xo'sh, qani. Mana bu yerdan tushamiz va chiqamiz zinadan. Aniq qishloqi, kakras. Qishloq emas-u, savdo qilib yuradigan qishloq. Hujum qilmadi-ku. Hujum qilmagan uchun o'ldi bir. Qo'rqitarmikan debman normali. Yana memikal inglizchalab nimadirlar deyotibdi. E'tibor qilmaymiz. Hech bo'lmasa men ingliz tilini bilganimda ham sal qo'rqqan bo'lardim, lekin ingliz tilini uncha tushunmayman. Shuning uchun qo'rqmaymiz. Keyinchi yo'q-e, yomon bo'pti-da. O'zimcha gaplashyapman u bilan. Nimadirlar deydi har doim. Atrofda yo'q. Mana bu qo'y quturmaganmikan hech bo'lmasa. Tak. Buni ozg'a bo'ladi, qo'yni o'ldirib olamiz. Nice. Olamiz narsalarni. Yana bir ozgina daraxt chopsammikan. Nima qilsam ekan? Xo'sh. Ba'zi narsalarni qo'yish kerak. O'lsa hamma narsa yerga tushib qoladi-da, keyin topish kerak. Gapirib charchamagan, bu gapiraveradi. Gapirganga yarasha o'zini uncha ko'rsatmaydi. Kamdan-kam o'zini ko'rsatadi, o'shanga ham quvolaydi. Qandaydir shifakat yozadi, nimadirlar qilyotadi. O'zicha. Bitta pechka yasab olamiz. Pechkada oziq-ovqat bo'ladi. Taxtalarni yog'och qolayin. Okey. Endi bitta cho'pam yasab olamiz. O'zimizga kerakli qurollarni yasab olish uchun bolta kerak menga hozir. Qalqon yasasam ekan-a? Ikkita bolta bo'lib qoldi-ku. Mayli, endi bitta pechka. Keyin pechkani ustiga qishloqdan tushgan boya ko'k gilamchani qo'yib qo'yamiz. Mana. Endi bunga narsalarni pishirsak ham bo'ladi. Okey, demak, avval tovuq go'shtlarini pishirib olamiz. Menga yetarlicha yog'och bor ekan. Mana ko'mir bor ekan. Yog'och ishlatyapmiz demak. Ko'mirdan pishiramiz. Xo'sh, ko'mirni qo'yamiz. Ular pishgandan keyin boshqalarini qo'yamiz. Agar video yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang, chunki bizning maqsadimiz yoz oxirigacha birga bo'lish. Albatta, bunga sizlar bilan erishaman.
Bitta video yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lib qo'ying va kommentariyada keyingi video nima haqida bo'lishini yozib qoldiring.